Çö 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 çö. Canavarlar, canavarlar. Çüş. Yozda kor yağıptı dese hemen işinadı bana, lakin hakikaten hem yok yaptı. Assalamu alaikum Sardar Özkan, hürmetli tomoshabinlar, sizlar bilan men Islom Sardar. Boyları, uzı, holati, yaş qo'chqorlar kerak mi? Boqaman deganlar bo'lsa. Mana sizlarga hozir Namangan viloyati To'raqo'rg'on saroyida Muxtorjonlar xonadoniga yana mana shunaqangi qo'chqorchilar kelgan. Bular hali mana shu bo'sa rasa 2 tishga va endi 2 tishga yura turganlari. Juni bor varianti, juni yo'q varianti, kimga qanaqasi? Bundan kichikroqlari. Hozir videoning davomida ularni narxlar bilan tanishtirib chiqamiz. Tayyormisiz? Qo'chqor olmoqchi bo'lsiz? Albatta, ushbu sariq qo'chqorlarni olmoqchi bo'lganlar uchun rasayni muddao. Like bosishdi va kanalimizga mehmonlar, albatta pastdagi klopkasini bosib qo'yinglar. Hozir tarozida veslarni o'lchaymiz. Optimga, donaga qanchadan gaplashamiz? Ko'rib chiqamiz. Hurmatli tomoshabinlar, hozir Muxtorjonning o'zlari bilan qo'chqorlari haqiqatdan chiroyli ekan. Mana bo'ylariga ham. Bo'ylari necha yoshda boshladi? Bo'ylari aka oldi 90 sm. Ha, o'g'rilar ha, zo'rlar ha. Kami ham 75-80. 75-80. Kurak anaqasini chiqardimi? Shey bo'ldimi bular? Bittasi chiqayapti oldi. Bittasi oldilar, o'zi chiqib bo'ldi. Ha, lekin hali to'liq chiqib ko'rgan yo'q. Yo'q, qo'zida endi bular. Qo'zi. Sarık kuzulardan soruyorlar. Edilbay, Edilbay. Edilbaylardan bana. Mok, kare, mok, mok, kare, mok. Ne uçuyla gene? Uyuyam, oyağlar, yan, uzun gene. Koçkarlar bu sefer zor kepti. Endi xudo xolosa hozir nahlandim, chiroyli qaytadigan bo'lsangiz. Hop, tarozilarda bizni tortamiz. Ha, ko'rasan. Avval buni tarozini ko'raylik, ha? Tarozini ko'rib turib, uni ichida hozir dastlabki masalasini aytib o'tib keting. Dastlabkasi O'zbekiston bo'ylab bor aka. Bor. O'zbekiston bo'ylab bor. Eng kamida nechta olishganga? 5 ta 10 ta ham qilib beryapti. 5 ta 10 ta ham. Sezon boshlandi, xudo xolasa, qani ushlang. Ko'zingizga yoqqan, yoqmaganini ushlangda, taroziga tortamiz. Kelasini ko'rinadi. Dastlabkalarni qilib berishadi, bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar. Hozir vesini tortamiz va narxlarni aytib o'tamiz. Ushlashini, ko'rchan ana shu o'rtachasini, bittasini. Qani, tara chiqardingiz? Endi boshlayapsiz. Qani, tarani o'zim bosam-a? Mana bunday qilaylar. Yo'q, oling. Ketib qoldi, bitta qo'zi. Chiqing. Tarani men bosam-a? Ozibsiz-a, Ramazonda. Ha, o'tgan yilga nisbatan anchagina ozishibdi, qani. Bismillah. Ani, bismillah. Kechkilar. 60 kilo. Ha, 60 kilo. Xo'p, vesi 60 kilo, tirik vesiga 60 kilo keldi hozir mana shu. Qo'chqorimiz. Mana tishlarini ochib qo'ying. Bo'yini ham o'lchab qo'yinglar, sarda. Ha, bo'ylarini ham o'lchaymiz. Albatta, sal tikka turgizingda, u haligi o'zini holatida turmayapti hozir. Bunday qilib turibdi haligi. Qishib turganga o'xshar. O'zini holatida tursin. Bo'ylari 80, 283. O'rtacha. Juda ham yaxshi. Hali katta qora deb qaraman. Ha, ha, ha. Ko'rsatib qo'yinglar oldindan. Qani? Ha, 4 tish. 4 tish ekan. Bunisi 4 tish ekan. Qani? Voy, buni 4 tishdan boryot. Ha. Mayli, ko'taring. Roza og'iz bilan endi qiynalar ekan. Qiynas, to'g'ri. 76 kilo ekan. 6 kilo. 76 kilo. Ha, o'tgan galgi videolarimizda ko'pchilik aytdi, kimdir bosib turibdi deyishadi. Bosganimiz yo'q. O'zini esa tara chiqarildi. 87, 86 o'rtasida. Xo'p, eng kichkinasini ushlangchi. Eng kichkina, o'zingizni ko'zingizga yoqmaydi. Mana eng kichkintoyi. Ha, shuni ushlang, eng kichkintoy. Ana shu eng kichkintoy ekan. Bo'yiga ham. Ana. Jonivar. Bo'yini ham o'lchashimi? 50. Tur. Yo'g'a? 52. Tursin bu. Shunaqa bo'lsa kerak. 80 ekan. 80 ekan. Bo'ylari 80 ekan. Qaribdi ko'raylikchi. Ani Sardar akamda haligisi. Ya, hal joydami ekan, ha. 58. 58. Oshiqroq ham 58 da. Boshda 54 dedimmi? Ha. Yaqinlashgan ekanman. Yaqinlashgan. Xo'p, Muxtor voy. Endi maqsad ko'tadigan bo'lsak, mana 50 kilodan yuqori chiqyapti. Eng kichkinamiz 50 kilodan 58 chiqdi daje. Ha, mavlodni ko'radigan bo'lsangiz, holatiga qo'chqor haqiqatan chiroyli, zo'r. Tavsiya qilaman bemalol. Narxi.
30'da bir parça. 30'da bir parça. Narxi optim olganga 3 milliondan qilib beramiz aka. 3 milliondan. Sal kelishtir. Yaxshi narxi. Yo, yaxshi, yomon emas. Kelishtiraman. Telefondami? Kelishtirib olmaydi endi. Telefonda gaplashamizmi? Ha, shu gaplashaveramiz. Xo'p. Qolgan telefonda gaplashamiz, tanlab olgangacha. Tanlab olsa kelishamiz aka. 100 ming, 200 ming yaqin. 100 ming, 200 ming yaqin. Endi misol uchun 4 ta 5 tani tanlaydigan bo'lsa, ajratsa tanlab video qilib tashlab beramiz, ko'rgan. Bo'ldi. Uni ham ko'rsating mumkin. Hozir juni mana olmagan variantda. Bularda chiqaraylikmi? Ha, yo'q, bular shart emas. Bular juni olmagan. Juni olmagan variantda bunaqalari ham bor, mabodo qiziqqanlarga. Va hozir narigilarni ko'rsatamiz. Bundan kichikroqlar, arzonroqlar, ha? Arzonroqlar. Arzonroqlar bor. O'shalarni ko'ringlar. Mana endi sizlarga hozir kichikroqlarini, bizcha ozg'irroq, no, lekin puli. Qanchadan bo'ladi? Endi boshidan aytib qaraylik, tortmasdan. Ha, puli bo'ladi 28 dan olib turaman. 2 million 800 dan. Ha. Bo'ylarini o'chilar ham bor ekan unaqa. Ha, kattalari ham ko'p, narigilar ichiga qo'shib bersa bo'ladi ularni. O'zim partiyasimdan Tursunni ajratib qo'ydim, xolos. Endi ajinli-ajinli bo'ldi. Narginda ko'rdilarki, 4 kurak ham chiqib qoldi ichidan. Unaqasi ham bo'lishi mumkin, chunki monolar ichida birgala bo'lib kelganda kelib qolgan bo'lishi ham mumkin. Buni ichida ham monoqozlar, qarang, zo'r qozlar mana aka. Qaysilar? Hali urug'likka ham chiqib qoladi bir ikkita. Mana uchqurlar. Jonavar. Quloqlari ham uzun uzun ekan mana. Ana shu bitta tortib ko'ramiz. 2 million 800 dan deylar turgan qo'zi qo'chqorlarimiz. Qani, necha kilogram to'g'ri kelyapti? Qora. Qora ham niq ekan ancha. Shuncha boqib borsa, qurbonlik yetkazib borsa kerak o'zi ham? Ha, qora ham. Hali kichkina demang. Tojikiston bo'ladi, o'xshaba? Xo'p, 57. 57. 57 kilogram. Tirik vesiga 57 kilogram. Ash qorani ushlang-chi. Ash qorani. Ash qorani. Ana shu niqqa o'xshab ko'rinyapti, uzun. Karabilga o'xshab olaga. Semizda bu. Jonavar. Qadam zo'r. Necha kilo? 60. 60? Ha. 60 kilo deyvering aka. 60. Hozirgi bilan bir xil. Ikki ana shunaqa atrofda ko'ryapman. Qani ko'ramiz? Hozirgidaqa. Yo'q. Undan og'ir deysizmi? 60 mi? Yo'q. Hozirroq ko'tardim u. 60 2 deganmidimmi? Sekin joyiga qaytyapmiz, xudo xolasa. Hop. Bularda donaga olsa necha pul qo'shiladi? Bular ham shu 100 ming 200 ming ransa qiladi. 200 ming baqadi. Baland emas bizda. Bilasiz, optim. Xo'p, eng kamida optimiga necha dona hisoblaymiz? Dona? Ha. Bu 25 tadanmi, yo misol uchun 5 tadanmi ortig'i? 10 tada. 10 tadan ortiq optim hisoblaymiz. Ey, bunda turib deganda mana 10 ta o'tsa, ha, mana shunda. Mana shunda mana bitta ketaveradi, kelishib bo'lsa-ga, xudo xolasa. Ana shunaqa. Kelasizlar, xudo xolasa bu partiyaga ulgurmasangiz, narigi partiyalar bundan buyog'iga boshlandi. Xudo xolasa aloqaga chiqib olasizlar, mana qo'chqoramoqchi bo'lgan joylarga ishonchli joydan kelib ko'rsang mumkin bo'ladi. Sog' bo'lasizlar.